savol kishi ramazon ro'zasini tutsayu lekin biror sabab bilan ochlikka chidolmay yoki chanqab qolib ro'zasini ochib yuborsa buning evaziga qancha kun ro'za tutib beradi va bu ro'zani ochishlikda gunoh bormi ro'za tutgan odam o'ziga ro'za tutish farz bo'lganligini bila turib o'z ixtiyori bilan ro'zasini ochib ochbyuborsa ixtiyor bilan ro'zasini ochib yuborsa katta gunoh ish qilgan bo'ladi bu ishni qilganini jazosi o'sha bir kunlik ro'zasini ochib yuborganligi uchun bir qul ozod qilish kerak unga qudrati yetmasa oltmish kun ketma ket orasini -ket uzmasdan ro'za tutib berishi vojib bir, bir kunlik o'z ixtiyori bilan ochgan ro'zasini qazosi uchun ana unga ham qodir bo'lmasa oltmishta miskinni to'yg'izadigan darajada taom beradi bu ishlarni tartibi o'sha ro'zani ochib yuborgan odamning imkoniyatiga qarab bo'ladi quli bo'lib qul ozod qiladigan bo'lsa a ro'za tutishga ruxsati yo'q yoki taom berishni ixtiyor qilishga unga ijozat berilmaydi ana ro'zani ahamiyati qanchalik ekanligini mana shu yerdan ham bilib olsak bo'ladi bu ma'noni payg'ambarimiz alayhilotu vassalomni hayotlarida bo'lib o'tgan voqealarda ham o'z aksini topganligini yani ko'ramiz mashhur hadis bor bir sahobiy kelib ey allohning rasuli man halok bo'ldim ham halok qildim nima bo'ldi sanga ramazonni kunida xotinimni ustiga yiqildim ya'niki er xotinlik aloqasini qildim shu bilan o'zim ham halok bo'ldim xotinimni ham halok qildim demoqchi endi nima bo'ladi shunda rasul akram alayhisalotu vassallam aytdilarki bir bo'yin ozod qilasan raqaba deydi arab tilida de, raqaba degani insonni bo'yin qismini aytiladi o'sha bo'yin deganda raqabani ozod qilaan deganda demak qul odamni ozod qilasan degani undoq bo'lsa bir qulni ozod qilasan bir bo'yinni ozod qilasan dedilar haligi odam o'zini bo'yniga bir urib turib mana shu bo'yindan boshqa manda bo'yin yo'q dedilar ya'ni mani qulim yo'q dedi qanaqa qilib ozod qilaman devdi undoq bo'lsa oltmish kun ketma ket ro'za tutasan dedilar payg'ambarimiz haligi odam aytdilarki ey ollohni rasuli ro'zani deb shunga o'zi giriftor bo'ldim bir kuniga shuni bo'lgan oltmish kunni qanaqa qilib tutaman dedi bunga ham imkonim yo'q dedi dedi bo'lmasa oltmishta de miskinni to'yg'izasan dedilar devdilar oltmishta de miskinni to'yg'izadigan holim yo'q dedilar hech narsam yo'q shunda rasulul akram alayhialotu vasallam aytdilarki undoq bo'lsa san kutib turgin bir sadaqadan xurmo yoki biror narsa kelib qolsa sanga berarmiz dedilar haligi odam chekka chiqib g'amgin bo'lib o'tirdi bir vaqt odamlar zambilda xurmo ko'tarishib kelib qolishdi sadaqa xurmo mana kimga bersangiz rasululloh sizga olib keldik deyishar edi odatda sahobalar shundoq bo'ldi haligi ko'p miqdordagi xurmoni ko'rib rasululloh sollallohu alayhi vasallam haligi saol so'ragan qani dedilar o chekkada de o'tirgan edi de mana deb olib kelishdi mana bu xurmoni olgin olib borib kambag'allarga tarqatib bergin dedilar devdi haligi odam shu madinadagi eng kambag'alga beramanmi dedilar ha eng kambag'alga berasan dedilar haligi odam mandan boshqa kambag'al mandan kambag'alrog'i yo'qku dedi eng kambag'ali o'zimman dedi bo'pti de bor obborib o'zingi ye dedilar demak mana shu hukmlarni ko'rib turibmizki bu yerda birovni qasddan qiynash yoki boshqa yo'q lekin farzni his qilsin allohni oldidagi mas'uliyatini bilsin allohni ibodatini o'yin qilmasin mana shu ma'nolarda demak hukm chiqqan shuning uchun e, ro'zani juda ehtiyot e, bo'lishimiz kerak o'zimizga farz bo'ldimi iymon e'tiqod bilan ixlos bilan tutish kerak bu narsa hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi inshaalloh insonlarga